Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve lakibatu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Asım ibn Sabit radıyallahu anhu. Kim jang qiladigan bo'lsa, Asım ibn Sabit jang qilgandek jang qilsin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu kishi haqida shunday bir so'zlarni aytadi. Quraysh Badrda mag'lub bo'lganidan keyin Uhud'ga özünün barcha sayyidlari, qullari va barcha o'zlarining xulofolari bilan, hamrohlari bilan jangga chiqishdi. Va mana shu jangga chiqishlikda Quraysh o'zining ayollarini ham qo'shin bilan birga olib chiqishlikni ma'qul ko'rdi. Abu Sufyon ibn Harb boshligidagi qo'shin ayollarni o'zlariga chiqib chiqdi. Zero ularning qiladigan ishlari agar Quraysh jangchilari qo'rqib orqaga qochmoqchi bo'ladigan bo'lsa, ularni qaytarishlikka yoki ularni jangda shijoatlantirib, ularni jangga bo'lgan rag'batini kuchaytirish uchun ayollardan bir to'pini ham o'zlari bilan olib chiqqan edi. Ularga boshliq qilib Abu Sufyonning ayoli Hind bint Utba va ularning qatorida Sulofa bint Sa'd ham bor edi. Sulofa bint Sa'dning kuyovi va 3 o'g'li, Musofi, Julos va Kilob. Mana shu 3 o'g'li va kuyovi bilan ular Uhud jangiga chiqishdi. İki qo'shin to'qnashdi. Qattiq jang bo'ldi. Va mana shu urushda mushriklarning yengishligi Alloh taoloning taqdiri azalida bitilgan edi. Qachonki mushriklar yengib, musulmonlarni mag'lub qilganlaridan keyin mana shu erlarini, o'g'illarini yoki o'zini qabiladoshlarini jangga shijoatlantirib, rahbarlantirib turgan ayollar g'alaba nasidasini surib jang maydoniga kirishdi va shahid bo'lgan musulmonlarning tanalarini qasbirni qonini, qasbirni burnini, quloqlarini kesib, ularni shunday bir haqoratlarni o'tkazishdi. Hatto ulardan ba'zilari shunday bir esqishini yo'qotganligidan, alamdan, xursandchilikdan sahobalarni burun quloqlarini kesgan, ko'zlarini o'ygan holda mana shularni ip ko'tkizib bo'yniga shada qilib ilib oldi. Mushrik ayollar musulmonlar ustidan qozonilgan g'alabaga xursand bo'lib turar ekan, ularning ichida Sulofa binti Sa'd xursandchiligini hali ular bilan bo'lisha olmasdi. Chunki hali erini topmagan edi jang maydonidan. Yoki o'g'illardan birortasini topa olmagan edi. Istadi kuyovini o'ligini topdi. Istadi o'g'illarini hammasini o'lgan holda ko'rdi. Faqat mana shu 3 o'g'lidan bo'lgan Julos hali nafas olishdan to'xtamagan edi. Keldi, o'g'lini qo'yniga oldi, bag'riga bosdi va kim o'ldirganligini aytishini talab qildi. Bu bola hali og'iz ko'zlarida qon uyib qolgan, tillari kalima kelishidan bir ojiz bo'lib qolgan holda juda qattiq bir o'kinishdan talab qilgan paytda bizni va meni ikki aka-ukamni Osim ibn Sobit qatl qildi dedi, shu bilan jon taslim qildi. Mana shunda Sulofa jahl ustida, mana shunda bir o't alam ustida kim menga Osimni tirigimi o'ligini olib kelsa, men uni kallasida aroq ichaman, kallasi suvigida va xohlagan pulni beraman dedi. Bu qasam edi uni. Jang tugadi. Musulmonlar mag'lub bo'lgan holda Madinaga qaytdi. Mushriklar yengdi va mana shu Uhud g'azotidan bir qancha vaqt o'tgandan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Osim ibn Sa'd boshligidagi 6 sahobasini bir ish bilan Madinadan tashqariga yuboradi. Makka, Quraysh Sulofani bergan va'dasi ustida juda ko'p bir o'ylanishdi, juda ko'p bir harakatda qilishdiki, mana shu Osimni tirigini o'ldigini topsak, mana shu va'da qilingan mukofotga erishamiz degan umidda yonishdi. Musulmonlar Madinaga qaytdi, Rasululloh bir qancha sahobalarni Osim ibn Sa'd boshligida bir ish bilan jo'natganda, ana shu yo'lda mushriklardan bir qanchalari mana shu 6 sahobiyni o'rab olishadi. Va ularga aytishadiki, biz sizlarni o'ldirmoqchi emasmiz. Biz sizlarni faqat taslim bo'lsanglar, Qurayshga borib sizlarni pul evaziga o'tkazib yuboramiz. Hubayb ibn Adi radhiyallohu anhu qissasini o'qiganimizda, ana shu Hubayb ibn Adi mana shu 6 bittasi bo'ladi. Osim ibn Sobit aytadiki, men dedi, sizlarni mana shuni o'ldirmoqchi emasmiz, biz sizlarni Makkaga Qurayshga borib topshiramiz degan so'zni eshitgan paytda Osim ibn Sobit aytadiki, men dedi, menga qolsa dedi, men taslim bo'lmayman dedi. Men taslim bo'lmayman, chunki ana shu Sulofani Osim ustiga bergan va'dasini hali esdan chiqarmagan edi. Bu qabila egalari mana shunday bir va'dani berganda Huzal qabilasidan edi ular.
Osim ibn Sobit bilan yana ikkita hamrohlarga qarshi jang qildi, shahid bo'ldi. Hali bular Osimni o'ldirganligini bilishmasdi. Bunun uchun qanaqa pul va'da qilinganligi va bu qatl qilganlardan bittasi Osim ekanligini bilmasdi. Qolgan 3tasi taslim bo'lishdi. Ularni xoinona qatl qilishdi va Hubayb ibn Adini oborib Makka mushriklariga topshirishdi. Taslim bo'lishini talab qilgan paytda Osim ibn Sobit aytadiki, mushrik menga badanimga qo'lini tegizmaydi. Va hech qachon taslim bo'lmayman. Osmonga qarab turib aytdiki, Parvardigoro, men seni diningni himoya qilyapman. Islomni himoya qilyapman. Meni jasadimni mushrikning qo'liga tegizdirmagin. Meni jasadimni ularning qo'lida xor qilmagin deb Allohga duo qildi, jang qildi, shahid bo'ldi. Intansurulloha yansurkum. Agar sizlar Allohga yordam bersanglar, Alloh sizlarga yordam beradi va yusabbit aqdamakum. Qadamlaringizni sobit qiladi. Bu sahoba mana shunday holda shahid bo'ldi. Huzayliklar qolgan beriga sahobalarni ba'zilarini qatl qilishdi, ba'zilarini Qurayshga olib topshirishdi. Huzayliklar hali Osimni o'ldirganligini hal bilmagan deb aytdik. Endi qachonki ular o'zlari qabilasi yerlariga qaytib kelgan paytda Osimni o'lganligini xabarini topishdi-da Quraysh qabilasi Huzayliklarning oldiga katta miqdordagi pul bilan kelishdi. Kelib ana shu sulofani qasamini oqlashlik uchun, uni ichidagi o'tni so'ndirishlik uchun qasamini poklashligiga yordam berib, aytilgan mol-u dunyoni olib keldi va Huzayliklardan Osimni kallasini olib kelishligini talab qilishdi. Huzayliklar shoshilganlaricha ana shu 3ta sahoba shahid bo'lib yotgan joyga borishdi. Va Osimni jussasidan kallasini ajratishlik uchun borganlarida juda ko'p bo'lgan asalari va boshqa arlar toifasi keldi-da, mana shunday Osimning ustiga qo'nib oldi. Ulardan qasimimiz kelib osilib, unga qo'lini tegizmoqchi bo'lsa chaqaradi, yoniga keltirmasdi. Bu Alloh taoloni bu bandasini duosini qilgan ijobatligini alomati edi. Parvardigora, men seni diningni himoya qilyapman. Islomiyni himoya qilyapman. Payg'ambaringga yordam bo'lib ketyapman. Meni jasadimga mushrikning qo'lini tegizmagin. O'lib ketgandan keyin birodarlar Alloh taolo bu kishini va'dasini duosini ijobat qilyapti. Ular aytishdi, ari kechqurunda kirib ketadi dedi. Tek qo'yib turdilar. Kech kirganda ari kirib ketganda kelib chopib ketamiz kallasini dedi. Chunki sulofa va'da qilganda kallasini chopib kelsin, men kallasini go'shini archib, suyagida aroq ichib ichiga oltin to'ldirib beraman degan edi. Huzayliklar kechgacha kutishdi. Kech kirdi va shunday bir ochiq ravshan turgan havo ustida qattiq bulutlar paydo bo'ldi va hali u yerda yashaganlardan birortasi ko'rmagan qattiq sel quydi. Sel shunday quydiki, qurib ketgan jilg'alar suvga to'ldi va Osimni jussasini yuvib olib ketdi. Tong otganda jussani kallasini ajratishlik uchun borgan paytlarida Osimning jussasini ular topisha olmadi. Va Alloh taolo o'zi bilgan joyga Osimni sobitni dafn qildi va mushriklarning qo'lini pokiza jasadiga tegishligini xohlamadi. Yana qaytarib aytamiz, intansurulloha yansurkum va yusabbit aqdamakum. Sizlar Allohga yordam bersanglar, Alloh sizlarga yordam beradi va qadamlaringizni sobit qiladi. Allohga qanaqa qilib yordam beramiz biz? Alloh taolo birovga yordamiga muhtoj bo'lmagan Allohus samad. Hech kimga bir ehtiyoji, hojati yo'q bo'lgan zot. Biz o'zimizni nafsimizni yengishlikda Allohga yordam beraylik. Nafsimizni yengib, Allohning buyrug'ini bajarishga intilaylik va shu niyatimizda sodiq bo'lsak, Alloh taolo mana shu nafsimizni yengishlikka, gunoh masiyatlarni tinchlikka Alloh taolo o'zi tavfiq beradi. Agar Alloh tavfiq bermasa, hech kim hech narsa qila olmaydi. Ibrat olishlikka hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh.